Mijozimizga Alp Motors brendi ostida ishlab chiqarilgan 1,5 tonnalik mototsiklimizni naqd pul asosida sotdik. Narxi 27 million so'm bo'ldi. 12 viloyatga доставка larimiz bor. Kimga shunaqa mototsikllarimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, viloyatlarga доставка qilib yetkazib beramiz. Pastda nomerlarimizni qoldiramiz. O'sha benzinli, электрический hamma turdagi mototsikllarimiz sotuvda mavjud. Sizga ma'qul keldimi, Ma'qul amaki? keldi. Ma'qul kelgan bo'lsa, yaxshi kunlarga Ha. xizmat qilsin. Bizni kuzatib borayotgan aka ukalarimizga tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilamiz. Manzilimiz Jizzax viloyati G'allaorol tumanida joylashgan. Viloyatlarga доставка larimiz bor. Bemalol aloqaga chiqsalaringiz bo'ladi. Mayli, rahmat. Ya kelag'ay. Kelag'ay. Mana telefon o'chib qoluvdi, zaryadga qo'ydimda, mana uydan chiqyapman endi. Kelag'ay, boshim og'rib ketdi. Boshim yorib o'lib qolyapti mana. Seni kutaver. Xo'p, xo'p.